Yaqindagina uyqusidan zo'rg'a uyg'onib, oyistayli bergan issiqini choylarni ming'ir-sing'ir qilib ichib, otasi orzusiga olib bergan o'sha pushti Barbili popkani tutib, evranib, o'zidan 4 tagina beshosi faxrlanib, xursand bo'lib yuradigan mittigina qizcha edim. Bugun bo'lsa o'zini farzandini maktabga tayyorlov kursiga olib borayotgan onaga aylanib qoldim. Vaqt juda ham tez o'tib ketyapti. Bir xursand bo'lasiz, bir xo'rligingiz keladi. Bolaligimiz u yoqda tursin, bugungi o'tayotgan kunimiz shu darajada tez o'tib ketyaptiki, alanjalan qilgunimizgacha na ishimiz bityapti, na boshqa. Ertaga nima bo'ladi hech kim bilmaydi. O'shaning uchun o'zingizni seving, o'zingizga tupuring. O'shanda nastroyeningizga ham, o'yingizga ham putur yetmaydi to'g'risi. Hamma nima deyapti, nima qilyapti, qanaqa gapiryapti, didi hech qachon tugamaydi. Lekin sizning sog'lig'ingiz, asabingiz, tinchligingiz, halovatingiz hammasi tugab boradi. O'shaning uchun faqat o'zingizni sevib, o'zingizni hurmat qilib, sizni qadringizga yetadigan insonlar bilan birga yashab, birga vaqtingizni o'tkazing. Bugun katta o'g'limni Nolovkaga olib boraman. O'shaning uchun ertalab voqlidan turib, issiqini balishlarni pishirib, keyin bo'lsa xo'jayinim yaxshi ko'radigan podlivka bilan ustiga elif va tushonkalardan solib issiqini zavtrak tayyorladim. Hamma choy ichib bo'lguncha qo'llarimni bir sida yig'ishtirib, tovulaga qarab, keyin bo'lsa maktabga qarab ketdik. Maktabimiz bizga juda ham yoqdi. O'g'illarimni har doim nechta bog'chaga bersam, lekin umuman yoqmas edi, yig'lardi, juda ham siqilib qolardi. No maktabga borgandan juda ham xursand bo'lib keldi. 2 soat darslarimiz o'tdik. Uyga kelsak, o'zinim issiqni ovqatlarni qilib qo'ygan ekanlar. Ovqatlarni ichib, oshxonalarni men generalniy uborka qilib yana bir sidada tozalab oldim. Bugungi kunimiz shunaqa o'tib ketdi. Inshaalloh endi o'g'lim maktabga chiqadi.